aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi videoda qanday usullardan foydalanib korxonani to'g'ri baholash mumkinligini o'rganamiz korxona bahosi deganda aynan korxonaning aktivlari nazarda tutiladi shunday qilib esingizda bo'lsa biz oldingi darsda bir xil miqdordagi aktivlarga ega bo'lgan ikkita korxonani narxning daromadga nisbati yordamida baholashga harakat qilgan edik garchi ikkala korxona uchun ham bir xil narxning daromadga nisbatini belgilagan bo'lsakda ikkala korxonaning aktivlarining bozor bahosi ikki xil bo'lgan edi keling o'sha misolni yana bir marta eslab olsak shunday qilib ikkita tadbirkor qiymatlari bir xil bo'lgan aktivlar xarid qilib pitseriya ochishgan edi faqat ularning birinchisi ushbu aktivlarni xarid qilish uchun o'zining umri davomida yiqqan pullarini ya'ni xususiy mulkini sarfladi ikkinchisi esa o'zining xususiy mulkidan bor yo'g'i o'n ming dollar sarflab qolgan pullarni bankdan kreditga olgan edi shundan so'ng biz har ikkala korxonaning bir yillik daromadlar to'g'risidagi hisobotini tuzib chiqdik har ikkala korxonaning operatsion foydaga qadar bo'lgan ko'rsatkichlari bir xil edi no operatsion foydadan boshlab ko'rsatkichlar ikkala korxona uchun ikki xil bo'ldi buning sababi shundaki ikkinchi korxona bankdan yuz ming dollar kredit olib o'zida bor bo'lgan o'n ming dollarga qo'shib korxonaning asosiy faoliyati uchun zarur bo'lgan aktivlarni xarid qildi ortib qolgan o'n ming dollarni esa qo'shimcha daromad olish uchun aksiyalar oldi sotdisiga shuning natijasida ikkinchi kompaniyada nooperatsion foyda paydo bo'ldi bundan tashqari qarzlari borligi uchun to'lanadigan foizlari ham bor edi natijada har ikkala korxonaning soliqqacha bo'lgan foydasi va sof foydasi ikki xil bo'ldi shundan so'ng tahlilchilar har ikkala korxona uchun ham narxning daromadga nisbatini 10 deb belgilashdi ya'ni bir xil qiymat belgilashdi aksiyalarning soni ham bir xil edi lekin har ikkala korxonaning kapital bozor bahosi hamda aktivlarining bozor bahosi ikki xil bo'ldi ayniqsa ikkinchi korxonaning aktivlari juda ham yuqori baholanib yuborilganini ko'rdik bu yerda qandaydir tushunmovchilik yuzaga kelgandek bo'ldi chunki har ikkala korxonaning aktivlarining qiymati bir xil narxning daromadga nisbati bir xil aksiyalarning soni ham bir xil tahlilchilar har ikkala korxona uchun ham narxning daromadga nisbatini bir xil qilib belgilashganining sababi shundaki agar har ikkala kompaniyaning tushumini yoki yalpi foydasini yoki operatsion foydasini bir xil qiymatga oshirsak unda biz ikkinchi korxonaning har bitta aksiyadan olinadigan daromadi birinchi korxonanikiga nisbatan tezroq o'sayotganligini guvohi bo'lishimiz mumkin sababi ikkinchi korxonaning moliyaviy dastagi bor aynan shu moliyaviy dastak sababli ushbu korxonaning har bitta aksiyadan olinadigan daromadi yildan yilga oshib boradi shu tufayli ikkinchi korxona uchun ham narxning daromadga nisbatini o'n deb belgilash adolatli deb hisoblashadi keyin esa biz bu nisbatdan foydalanib har bir korxona uchun aksiyalarning narxi qanchadan ekanligini bilib oldik so'ngra har bir aksiya narxini aksiyalar soniga ko'paytirib har ikkala korxona uchun kapitalning bozor bahosi qancha ekanligini aniqlab oldik bu qiymatlarni ayniqsa balansga solishtirib ko'radigan bo'lsak juda ham g'alati bir holatni guvohi bo'ldik ya'ni birinchi tadbirkorning yuz ming dollarlik xususiy mulki bozorda ikki yuz o'n ming dollarga baholanayotgan ekan ikkinchi tadbirkorning esa bor yo'g'i 10 ming dollarlik xususiy mulki 189 ming dollarga baholanmoqda yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak birinchi tadbirkor o'z biznesi uchun ikkinchi tadbirkorga nisbatan 10 baravar ko'proq pul tikkan edi endi kapitalning bozor bahosidan har ikkala korxonaning aktivlarining bozor bahosini topsak bo'ladi bilamizki birinchi korxonaning aktivlarining qiymati xususiy mulkning qiymatiga teng demak birinchi korxonaning aktivlarining bozor bahosi ham ikki yuz o'n ming dollarni tashkil etadi lekin ikkinchi korxonaning aktivlarining bozor bahosini topish uchun xususiy kapitalning bozor bahosiga uning majburiyatlari ham qo'shiladi ya'ni jami aktivlarning qiymati ikki yuz sakson to'qqiz ming dollarni tashkil etadi biz uchun kompaniyaning asosiy faoliyatida ishtirok etadigan aktivlar muhim bo'lganligi uchun 10 ming dollar no operatsion aktivlarni bu qiymatdan ayirib tashlab operatsion aktivlarning bozor bahosi 279 yuz ming dollarga baholanayotganini guvohi bo'lamiz bu yerda qarzi bor korxona ko'proq baholab yuborildi guvohi bo'lganingizdek narxning daromadga nisbatidan foydalanib kapital tuzilmasi turlicha bo'lgan korxonalarni baholash noto'g'ri xulosalarga olib kelishi mumkin ekan korxonalarni baholash deganda biz aynan operatsion aktivlarning qiymatini nazarda tutmoqdamiz shunday qilib narxning daromadga nisbatidan kapital tuzilmasi bir xil bo'lgan korxonalarni tez va oson usul bilan baholashimiz mumkin ekan ammo kapital tuzilmasi turlicha bo'lgan korxonalarni baholashda narxning daromadga nisbatidan foydalanmasligimiz maqsadga muvofiq ekan xo'sh unda qanday usul bilan korxona aktivlarining aynan operatsion aktivlarining bozor bahosini aniqlasak bo'ladi deb so'rashingiz mumkin hozir aynan mana shu haqida gaplashamiz shunday qilib korxonaning bozor bahosini aniqlashda faqatgina operatsion aktivlar ishtirok etar ekan operatsion aktivlar nima ekanligi bizga ma'lum bu bevosita korxonaning faoliyati uchun zarur bo'lgan aktivlar u korxonaning binosi bo'lishi mumkin ishlab chiqarish asbob uskunalari bo'lishi mumkin bizning holatimizda pitseriyaga tegishli bo'lgan bino oshxona jihozlari hattoki oziq ovqatlar ham kiradi bundan tashqari tadbirkorlik faoliyati uchun zarur bo'lgan naqd pullar ham operatsion aktivlar qatoriga kirar ekan lekin ikkinchi korxonaning hisobidagi o'n ming dollar naqd pullar operatsion aktivlarga kirmaydi chunki bu pullar bevosita korxonaning faoliyatiga ge yo'naltirilmagan bu pullar qo'shimcha daromad topish uchun birjaga yo'naltirilgan pullar hisoblanadi shunday qilib keling korxonamizning bozor bahosini aniqlaymiz keling teskari vaziyatni ko'rib chiqamiz kompaniyaning aksiyalarini xarid qilib biz kompaniya uchun qancha pul to'lamoqdamiz demak siz ko'rib turgan mana bu jadvalda birinchi va ikkinchi korxona uchun aksiya narxlarini belgilaymiz so'ngra narxlardan kelib chiqqan holda narxning daromadga nisbati va kapitalning bozor bahosini topib olamiz aytaylik birinchi korxonaning aksiyalarining narxi yigirma dollardan sotilmoqda ya'ni bu birinchi korxona aksiyasining bozordagi bahosi hisoblanadi ikkinchi korxonaning aksiyalari esa o'n dollardan sotilmoqda deb tasavvur qilamiz endi bu yerdan narxning daromadga nisbatini topish uchun aksiya narxini har bitta aksiyadan olinadigan daromadga bo'lamiz mana bu yerda bitta aksiyadan olinadigan daromad birinchi korxona uchun ikki butun o'ndan bir dollarga teng edi demak yigirma dollarni ikki butun o'ndan birga bo'lsak birinchi korxona uchun narxning daromadga nisbati taxminan to'qqiz butun yuzdan ellik ikkiga teng bo'ladi ikkinchi korxona uchun esa 10 dollarni bir butun yuzdan sakson to'qqiz dollarga bo'lsak narxning daromadga nisbati taxminan besh butun yuzdan yigirma to'qqizga teng bo'ladi narxning daromadga nisbatining nisbati, ko'rsatkichlariga qaraydigan bo'lsak ko'pchilik uchun ikkinchi korxonaning aktivlarini xarid qilish manfaatlidek tuyuladi lekin biz oldingi videoda guvohi bo'ldik narxning daromadga nisbatiga qarab korxonaga baho berish noto'g'ri ekan ayniqsa kapital tuzilmasi turlicha bo'lgan korxonalarga korxonalarimizning bozorda qanday baholanishini aniqlash uchun avvalo ularning kapitalining bozor bahosini topib olamiz buning uchun albatta aksiya narxini aksiyalar soniga ko'paytiramiz demak birinchi korxonamiz kapitalining bozor bahosi 20 dollarni o'n mingga e ko'paytiradigan bo'lsak 200 yuz ming dollarni tashkil etar ekan yozib qo'yamiz 200 yuz ming dollar ikkinchi korxonamiz kapitalining bozor bahosini topish uchun esa 10 dollarni 10 ming dona aksiyaga ko'paytiramiz shunda kapitalning bozor bahosi yuz ming dollar ekanligi aniq bo'ladi demak har ikkala korxonamiz kapitalining bozor bahosini aniqlab oldik shu o'rinda sizlarda chalkashlik bo'lmasligi uchun bir narsaga aniqlilik kiritib o'taman ya'ni ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin mana bu yerda kapitalning bozor bahosi 210 yuz ming dollar va 189 yuz ming dollar edi bu jadvalda esa 200 yuz ming dollar va 100 ming dollar nimaga bunday bo'lib qoldi deb o'ylashingiz mumkin o'tgan videoda biz aksiya narxini narxning daromadga nisbatiga qarab belgilab olgan edik va shundan so'ng aksiya narxini aksiyalar soniga ko'paytirgan edik albatta biz narxning daromadga nisbatini nisbati taxminan belgilab olgan edik shundan so'ng esa narxning daromadga nisbatidan aksiyaning narxini aniqlab oldik va shundan so'ng kapitalning bozor bahosini aniqladik hozirgi jadvalimizda esa biz aksiyalar narxini taxminan belgilab oldik eslatib o'taman ushbu videolardan biz qanday usullar va qaysi ko'rsatkichlardan foydalanib korxonaning haqiqiy bahosini topishimiz mumkinligini maqsad qilganmiz endi keling har ikkala korxona kapitalining bozor bahosidan foydalanib ularning balanslari qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz demak mana bu birinchi va ikkinchi korxonaning balanslari endi bu yerda biz korxonalarni bozor qanday baholayotganini ko'rib chiqamiz shunday qilib birinchi korxonaning hech qanday qarzlari yo'q edi bozor ushbu korxonaning kapitalini 200 yuz ming dollarga baholamoqda demak yozib qo'yamiz 200 yuz ming dollar korxonaning hech qanday majburiyatlari bo'lmasa demak uning aktivlari ham xususiy kapitalning qiymatiga teng bo'ladi bu shuni anglatadiki demak bozor ushbu korxonaning aktivlarini ya'ni operatsion aktivlarini 200 yuz ming dollarga baholayotgan ekan birinchi korxonaning aksiya narxiga qaraydigan bo'lsak ushbu korxonaning bahosi 200 yuz ming dollar ekan endi ikkinchi korxonaning balansini ko'rib chiqamiz ushbu korxona kapitalining bozor bahosi 100 ming dollar buni xususiy kapitalga yozib qo'yamiz demak 100 ming dollar demak 100 ming dollarga ikkinchi korxonaning xususiy kapitali baholanmoqda endi esingizda bo'lsa ikkinchi korxonaning 100 ming dollarlik krediti bor edi demak majburiyatlar 100 ming dollarga teng buni ham yozib qo'yamiz bizga ma'lumki aktivlar majburiyatlar hamda xususiy kapitalning yig'indisiga teng bundan korxonaning jami aktivlarining qiymati ikki yuz ming dollarga baholanayotganini ko'ramiz lekin biz videomizning boshida ta'kidlab o'tganimizdek aynan korxonani baholayotganda faqatgina operatsion aktivlar ishtirok etadi esingizda bo'lsa ikkinchi korxonaning o'n ming dollar qiymatidagi naqd pullari bor edi va bu pullar bevosita korxonaning asosiy faoliyati uchun ya'ni pitsa sotish uchun ishtirok etmayapti bu pullar boshqa maqsadlarga yo'naltirib qo'yilgan demak biz ikkinchi yani korxonani baholash uchun jami aktivlarning qiymati ya'ni ikki yuz ming dollardan o'n ming dollarni ayirib tashlaymiz shunda ushbu korxonaning operatsion aktivlarining qiymati bir yuz dollarga teng ekanligini aniqlab olamiz o'z navbatida mana shu qiymat ikkinchi korxonaning bahosi hisoblanadi korxona bahosi inglizcha EV qisqartmasi bilan ishlatiladi ya'ni bu enterprise value korxonaning bahosi degan ma'noni anglatadi demak yozib qo'yamiz EV demak yozib qo'yamiz ivi bir ya'ni birinchi korxonaning bahosi ikki yuz ming dollar ekan ikkinchi korxonaning bahosi esa buni ivi ikki deb yozamiz bir yuz to'qson ming dollar ekan mana endi bemalol ikkala korxonaning bahosini solishtirsak bo'ladi yuqorida narxning daromadga nisbatiga qarab biz ikkinchi korxona birinchi korxonadan deyarli 2 baravar arzon deb o'ylagan edik lekin korxonaning bahosiga qaraydigan bo'lsangiz ikkinchi korxona birinchi korxonaga nisbatan bor yo'g'i 5% arzon ekan narxning daromadga nisbati esa bizda noto'g'ri xulosa hosil qilishi mumkin ya'ni ikkala korxonaning narxning daromadga nisbatini solishtiradigan bo'lsak ikkinchi korxonaning nisbati birinchisiga nisbatan ellik foiz arzonga o'xshab ko'rinmoqda aslida esa ikkinchi korxona birinchi korxonaga nisbatan bor yo'g'i besh foiz arzon ekan shunday qilib korxona bahosini aniqlash uchun biz mana bu usuldan foydalandik bu korxona bahosini aniqlaydigan formula hisoblanadi demak kapitalning bozor bahosiga majburiyatlar qo'shiladi va undan naqd pullarni ayirib tashladik naqd pullar deganda aynan no operatsion aktivlar nazarda tutilmoqda buni yozib qo'yamiz no operatsion aktivlar chunki bizga ma'lumki operatsion aktivlarda ham naqd pullar bo'lishi mumkin ko'pchilik hozir so'rashi mumkin nima uchun korxonaning bahosini aniqlashda majburiyatlar qo'shiladi chunki majburiyatlar bu qarzlar ular ayirib tashlanishi kerak emasmi naqd pullarchi naqd pullar aksincha korxona bahosini oshiradigan qiymatlar hisoblanadi ular qo'shilishi kerak emasmi deb o'ylashi mumkin naqd pullarning ayirib tashlanishining asosiy sababi shuki ular korxonaning asosiy faoliyatida ishtirok etmaydi hozirgina aytib o'tganimdek bular nooperatsion aktivlarga kiradi shuningdek bizning maqsadimiz korxonaga operatsion foyda olib keladigan aktivlarni baholash hisoblanadi majburiyatlar nimaga qo'shilishini tushunishingiz uchun tasavvur qiling siz ikkinchi korxonani sotib olmoqchisiz xo'sh shunda siz ikkinchi korxonaning operatsion aktivlari uchun qancha to'lashingiz kerak bo'ladi korxona bozorda bir yuz to'qson ming dollarga baholanmoqda lekin korxonaning majburiyatlari ham bor albatta siz korxonani sotib olsangiz uni qarzlari bilan birga sotib olishingiz kerak bo'ladi ya'ni yuz ming dollarga siz korxonaning barcha aksiyalarini xarid qilib olasiz qolgan yuz ming dollarga esa korxonaning bankdan olgan kreditini to'lab berasiz shunda balansning chap qismi to'liq sizning xususiy mulkingizga aylanadi shunday qilib siz korxonani ikki yuz ming dollarga sotib olasiz ushbu korxonaning bir yuz to'qson ming dollarlik barcha aktivlari sizga o'tadi keyin esa mana bu o'n ming dollarni siz o'zingizda qoldirishingiz mumkin bo'ladi yoki xohlasangiz uni yana biror bir faoliyatga yo'naltirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi mana bu 10 ming dollar sizga qaytib kelganligi uchun siz hammasi bo'lib korxona uchun 190 yuz ming dollar to'lagan bo'lasiz korxonaning bahosi nimaga aynan mana shu formula orqali aniqlanishi endi sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman demak aksiyaning narxidan foydalanib korxonaning bahosini qanday aniqlashni o'rganib oldik endi aytaylik kimdir teskari hisob kitob qilishi mumkin ya'ni birinchi korxonaning bahosini aniqlab keyin shu qiymatdan foydalanib aksiyaning narxini topishi ham mumkin buning uchun ikki xil ko'rsatkichlardan foydalaniladi birinchisi bu ebitda ebitda siz uchun notanish tushuncha hisoblanadi keyingi videomizda biz ebitta nima ekanligini yaxshilab o'rganib olamiz hozir qisqacha qilib tushuntiradigan bo'lsam bu ham inglizcha qisqartma bo'lib earnings earnings before interest taxes depreciation and amortization so'zlarining bosh harflari hisoblanadi o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak foizlar soliqlar eskirish hamda amortizatsiyagacha bo'lgan daromadni anglatadi aksariyat manbalarda ivi ya'ni korxona bahosining ebittaga nisbati ko'rsatkichlaridan ham foydalaniladi bu ham narxning daromadga nisbatiga o'xshagan bir ko'rsatkich korxona bahosini ebittaga bo'lib ma'lum bir qiymatni topishimiz mumkin keling hozir korxonaning asosiy faoliyatidan oladigan foydasi qancha ekanligini eslab olsak albatta bu operatsion foyda hisoblanadi operatsion foyda korxonaning asosiy faoliyatidan olinadigan foydalar hisoblanadi ikkala korxona uchun ham bu qiymat 30 ming dollarni tashkil etar edi keling biz hozir korxona bahosini aniqlashda ebittadan emas balki operatsion foydadan foydalanamiz ya'ni korxona bahosini operatsion foydaga nisbatidan foydalanamiz chunki mening nazarimda ebitta bilan operatsion foyda bir biriga juda ham yaqin hisoblanadi shunday qilib biz bozorni kuzatib korxona bahosining operatsion foydaga nisbati oltiga teng deb olamiz albatta hozirgi misolimizda biz bu sonni taxminan oldik odatda bu sonni topish uchun xuddi shunday korxonaga o'xshagan korxonalar sinchiklab o'rganiladi va mana shu son belgilab olinadi endi har ikkala korxona uchun operatsion foyda 30 ming dollarga teng edi keling buni ham yozib qo'yamiz op foyda deb yozamiz o'ttiz ming dollar edi endi bu yerdan ivi ya'ni korxona bahosini aniqlaydigan bo'lsak o'ttiz ming dollarni oltiga ko'paytiramiz shunda korxona bahosi bir yuz ming dollarga teng ekanligi kelib chiqadi bu qiymat albatta ikkala korxona uchun ham chunki har ikkala korxonaning operatsion foydasi bir xil edi ikkala korxonaning ham bahosini aniqlab olganimizdan so'ng aksiya narxini topish uchun eng avvalo har ikkala korxona kapitalining bozor bahosini topishimiz kerak bo'ladi keling yana balanslarga murojaat qilsak demak birinchi korxonamizning bahosi 180 yuz ming dollar deb belgilandi mana bu yerda dollar belgisi ushbu korxonaning qarzlari yo'q bo'lganligi uchun aktivlarning qiymati xususiy kapitalga teng bo'ladi demak xususiy kapitalning bozor bahosi ham bir yuz sakson ming dollarga teng ekan demak yozamiz birinchi korxonaning kapitalning bozor bahosi 180 yuz sakson ming dollarga teng ekan endi aksiya narxini topish uchun mana shu kapitalning bozor bahosini aksiyalar soniga bo'lishimiz kerak bo'ladi aksiya narxi aksiyalarimiz soni 10 ming donani tashkil etar edi demak biz 180 000 dollarni 10 000 dona aksiyaga bo'lishimiz kerak bo'ladi shunda bitta aksiyaning narxi 18 dollarga na teng ekanligiga kelib chiqadi demak bu ham birinchi korxona uchun endi keling ikkinchi korxonamizning aksiyalarining narxini aniqlab olamiz ikkinchi korxona kapitalining bozor bahosini aniqlash uchun eng avvalo uning jami aktivlarining qiymatini topishimiz kerak bo'ladi bizga ma'lumki korxona bahosi bir yuz sakson ming dollar bu korxonaning operatsion aktivlarining bahosi hisoblanadi ikkinchi korxonada esa bilamizki nooperatsion aktivlari ham bor demak ikkinchi korxonaning jami aktivlari jami aktivlari 180 yuz ming dollar va 10 ming dollarning yig'indisiga teng ya'ni 190 yuz ming dollarga 190 yuz ming dollar endi bu yerdan ikkinchi korxona kapitalining bozor bahosini topish oson buning uchun albatta jami aktivlarning qiymatidan majburiyatlarni ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi ya'ni bir yuz to'qson ming dollardan yuz ming dollarni ayirib tashlaymiz shunda kapitalning bozor bahosi to'qson ming dollarga teng ekanligi kelib chiqadi endi bu yerdan aksiya narxini topish oson bir dona aksiyani narxini topish uchun 90 ming dollarni 10 ming dona aksiyaga bo'lamiz natijada bir dona aksiyaning qiymati 9 dollarga teng ekanligi kelib chiqadi bu ikkinchi korxona aksiyasining qiymati demak ikkala korxonaning ham bahosi bir xil bo'lgan taqdirda siz birinchi korxonaning aksiyasi uchun 18 dollar to'lashga tayyorsiz ikkinchi korxonaning aksiyasi uchun esa 9 dollar to'lashga tayyorsiz ikkinchi korxonaning aksiyasining narxi birinchisiga nisbatan 50% arzon buning sababi ushbu korxonaning qarzlari bor albatta siz moliyaviy dastaklar ushbu korxonani yanada tezroq rivojlanishiga yordam beradi deyishingiz mumkin lekin bular nima bo'lganda ham qarz hisoblanadi va qarzning o'ziga yarasha ijobiy va salbiy jihatlari bor shunday qilib biz bu darsda korxonaning bahosi haqida gaplashdik va uni qanday usullar bilan aniqlashni o'rganib oldik